Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Assalomu alaykum bizni kuzatib turgan kuzatuvchilarimiz. Yana bir galdagi baxtli onamiz albatta bugun shukrona kunlarini nishonlamoqdalar. Musofir yurtlarda yurgan albatta Nuriddin akamiz nomlaridan va qolaversa jamiki oila a'zolari nomlaridan bugun onamizni shukrona kunlar bilan tabriklaymiz. Albatta farzandlarini o'zlarini kamtarona bir rahmatlarini yetkazdirish uchun chin yurakdan albatta ob-havo sovuq bo'lishiga qaramasdan biz albatta qamishdan bel bog'lab xizmatga tayyorgarlikni boshladik. Ilohim onaxonimiz umrlari uzoq bo'lsin. Ilohim 100 yoshlarga kirsinlar, hojona bo'lsinlar. Hojona bo'lganlarida hoji to'ylarda kelib xizmatlar qilish nasib qilsin. Musofir yurtlarda yurgan Nuriddin akamiz ham albatta esalomon o'z oilasini bag'rlariga yetib kelsinlar. Nuriddin akamiz albatta umr yo'ldoshlari opamiz bilan birgalikda hozir mana shunday bir chiroyli sovg'alarni va qolaversa telefonlar, uyali aloqalar baxtli onajonimizga hozir sizlar bilan birgalikda topshiramiz. O'zingizlar guvohiga aylanasizlar, ko'ramiz xonadonga qanaqa quvonch ulasha olar ekanmiz. Xonadonga tashrif beramiz, marhamat. Onam kasalman demay, bolam kasalman demay, holi yomonman demay, ada bo'laman. Hey, onam kasalman demay, bolam kasalman demay, holi yomonman demay, ada bo'laman. Ko'zlarimning nurisiz, siz qalbimning nurisiz, olam arom ixida, onasiz mashhursiz, siz bor hayot boshqacha, bunda yashash boshqacha, siz duolar qilsangiz, omad kular boshqacha. Onam kasalman demang, bolam kasalman demang, holi yomonman demang, ado bo'laman, tamom bo'laman. Mening aziz umidvorim, ko'zimning nuri onamdir, suyanganim dil xumarim, ko'zimning nuri onamdir, menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas, baxtimga onam bo'lsa bas. Gözümün nuru onamdır, menge altın zer kerekmez, menge dünyalar kerekmez, baktım ya onam bursa bas. Gözümün nuru onamdır. Ganimetim, amanetim, anacan, ganimetim ey amanetim, anacan, ganimetim, amanetim, anacan. Aşna taptım, belki dost tapmadım, lekin sizday bırak gönül tapmadım. Şamollarga sordum gül sözlerini, onam sizge bir şirin söz tapmadım. Şamollarga sordum gül sözlerini, ona sizge bir şirin söz tapmadım. Ganimetim, amanetim, anacan, ganimetim ey amanetim, anacan, ganimetim, amanetim, anacan, ganimetim, amanetim, anacan. Assalomu alaykum. Ona, tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Hech qachon kasal bo'lmang, ilohim. Farzandlaringiz baxtiga sog' bo'ling. Uyim deb uyimdan olislardaman. Ro'zg'orim kamlari bitmaydi sira. Yolg'iz Parvardigor, sendan o'tinchim. Men uyga qaytguncha onamni asra. Vujudida o'zi bilan olib yurib 9 oy. Qaro sochlari to'kilib husnidan ketib chiroy, to'lg'oq dardin onachalik bilmas hech kim xoynahoy. Dunyolarga keltirib ayladingiz zo'r himmat. Onajon, onajon bizni dard yutib tuqqaningizga rahmat. Ketay do'stlar bu yerlardan, onajonimni sog'indim. Farzandim deb qo'lga olgan, adashganda yo'lga solgan, Nuriddin deb ismimni qo'ygan. Onajonimni sog'indim. Bitta qarsak chop qo'yinglar. Ona, shukrona kunlaringiz muborak bo'lsin. Ilohim hech qachon kasal bo'lmang. Farzandlar, nabiralar, kuyovlar, kelinlar hamma-hammalarini baxtiga sog' bo'ling onajon. Bugun sizni shukrona kuningiz bilan tabriklash maqsadida o'zlarini arzimas kamtarona rahmatlarini aytish maqsadida Nuriddin akam bugun sizni xonadoningizga bizni jo'natib yuborishdi va qolaversa bizga yaqindan yordam bergan O'ktamjon akam, Sadoqat opam, Abbosxon va ularni jamiki oila a'zolari hammalari nomlaridan sizni bugun shukrona kuningiz bilan tabriklayman. Bir yaxshi niyatlari bor farzandlarni oldilariga qo'yilgan. Shahbozbek, onamiz bizni juda ham qiynalib katta qildilar.
İlahım umurlar uzağı olsun. Hamma ko'rgan qiyinchilik kunlari orqada qolsin. Oldimga qo'yilgan eng oliy maqsadim bor. Inshaalloh onamni haj safarlariga olib borib, hoji ona qilib kelganimda ana shu hoji to'ylarida o'zingiz birga-birga turib xizmatlar qilib, chiroyli qo'shiqlar aytib, xizmat qilib berasiz deb Nurdin aka musofir yurtlarda turib, men gaplashaman, har doim gaplashaman, har doim ko'zlarida yosh bilan gapiradilar. İlahım baxtingizga sog' bo'lsinlar. Musofir yurtlardan esalaman yetib kelyapsizlar. Mana shunday bir chiroyli sovg'alar onajon shaxsan siz uchun qabul qilasiz va buni shunaqa iltimoslar bilan jo'natvorlarki, onam ochsinlar, onamni xursand bo'lganlarini ko'ray dedilar. Mana shu sovg'ani hozir ochamiz birgalikda onajon. Umringiz uzoq bo'lsin. Ochinchi. Yaxshi kunlaringizga ishlating ilohim. Mana shu telefonlarda ko'rishib, gaplashib o'tirasiz endi. Ona bitta duo qilasiz musofir yurtlarda yurgan nabirajoningiz va qolaversa Nurdin akam bitta chiroyli duo qilib bering. Onani duosi naqdi onajon. Ilohim. Avvalam elimiz, yurtimiz tinch bo'lsin. Osmonimiz musaffo, dengizimiz tiniq bo'lsin. Yurtboshimiz ham omon bo'lsin, to'g'ri yo'llardan adashtirmasin ilohim. Hammamizni mana shu yerdagi kelganlar bolalarim, meni bular qanotlarim, meni bular suyanchiqlarim, hammalaring sog' bo'linglar, salomat bo'linglar ishqilib. Nima niyat qilgan bo'lsalaring, niyatlaringga yetinglar. Mana uyda qudalarim, kuyovlarim, ukalarim, inilarim, kelinlarim, singillarim, hammalaring bolalaringga shukr. Meni shunchalik ardoqlab kelibsizlar, hammalaringga ming marta shukrlar aytaman. Nuriddin diyem şilip küplerde Katar'da ömrü uzağı bulsun, kuşkar bulan kuşak karısın, bolların rahatını kursun. Minge kıgan ıksalları bir de birse olayım onlarga minge birsin. Doğayım topkalları bana şunlaki ıksallarga, yakşılık küllerge, şirin taşkilerge nasip yeti olsun işgilip. Şu kegelleri de indi bildiğin kameranda üyleşlerge, maşine alışlarga, yakşı küllerge nasip yeti olsun. Mana ullarim ham kelibdisizlar, ham umrlaring uzoq bo'lsin, rizqlaring baland bo'lsin. Mana shunaqa shirin kunlarda hammani ko'ylini olib kelish rahmat sizlarga ham. Sizlar ham umrlaring uzoq bo'lsin. Nima niyat qilgan bo'lsalaring, niyatlaringa yetaveringlar. Shunaqa xalqning xizmatida doim yurib charchamanglar. Ona shuncha gap biz bor ekan, o'rtasiz qilib yuboring deyotibsiz. Umringiz uzoq bo'lsin, salomat bo'ling. Hech qachon kasal bo'lmang. Qadrdonlar yig'ilgan kun jigarjonlar yig'ilgan kun, dunyoning eng go'zal ayoli onajonim tug'ilgan kun. Hayizli xonadonimizga baraka yog'ilgan kun. Hayizli xonadonimizga baraka yog'ilgan kun. Keling dasturxonimizga onajonim tug'ilgan kun. Ey keling dasturxonimizga bugun onam ey onajonim tug'ilgan kun. Bugun onamning tug'ilgan kuni, volidamning tug'ilgan kuni. Bugun onamning tug'ilgan kuni, onajonimning tug'ilgan kuni. Onajonimning tug'ilgan kuni, volidamning tug'ilgan kuni. Hozir bir narsa esimga tushib qoldi. Mana shu oilada musofir yurtlarda yurgan Nurdin akam hozir ba'zi bir sabablarga ko'ra tilak bildira olmadilar, ishda ekanlar. Bunisini to'g'ri tushuntiramiz. Nurdin akam o'rnilariga albatta umr yo'ldoshlari bor. Opajon, ikki og'izchini tilak bildirib Nurdin akam nomlaridan onajon sizni yaxshi ko'raman deb tabriklab qo'ysangiz bo'ldi. Bu yoqdan kelavering. Ha, bo'ldi, kelavering bu yoqdan. Sal mundoq qilib turasiz. Ixtiyorjon endi gitarani olib. Ha. Hammalaring xonadonimizga xush kelibsizlar. Men ham ayamga baxt tilayman. Umrlari uzoq bo'lsin, bizni baxtimizga hamisha sog' salomat bo'lsinlar. Bunaqa yoshlardan ko'pini ko'rib yuring, aya, hamisha baxtimizga sog' bo'ling. Sizni yaxshi ko'raman deb qo'ying. Umringiz uzoq bo'lsin, sog' bo'ling. Sadoqat opamga qarataylik, kamerani ikki og'iz shirin tilay, albatta farzanddan, qizdan eshitamiz. Ana keyin yana bir yaxshi tilaklarimizni davom etamiz. Sadoqat opa tabriklab qo'ying onamni bugun tug'ilgan kunlari bilan. Hammalaring xush kelibsizlar ukamda xonadoniga, shu
safardagi ukam diyem doim topganiga baraka bersin. Şu onamdi ko'ynini olaman deb kelgan sizlarga ham rahmat, dardmanlarga shifo bersin. Ishqilib shu onajonim doim umrlari uzoq bo'lsin. Dadamni qolgan umrini ham ayamga qo'shib bizga bosh bo'lsin. Umrlari uzoq bo'lsin, umrlariga baraka bersin. Doim oqibatimiz uzilmasin. Hammamiz shunaqa shirin dasturxonlarda o'tirish hammamizga nasib qilsin. Umrlari uzoq bo'lsin, bunday yoshdan ko'pini ko'rsin. Ukamni ham topganlariga baraka berib, xusha qarisin oilasi bilan. İlohim aytganingiz kelsin. Surpriz loyihasi yigitlariga har doim bir narsa odat bo'lib qolganki, har kuni juda ham bir go'zal onalarimizning ko'ngillarini ko'tarib tug'ilgan kunlar bilan har doim tabriklaganimizda mana shu Fayzli xonadonining chiroyli dasturxon atrofida albatta har doim bir yaxshi niyat qilib o'rganib qolganmiz. Mana shu tilakni bugun onajon sizga ham bildiraman. İlohim kelar shu vaqtlarga hoji ona unvonlariga sazovor bo'ling. İlohim hoji to'ylaringizda kelib qatorimizdan kam bo'lmasdan xizmatlar qilish nasib qilsin. Farzandlar baxtiga, nabiralar baxtiga sog' salomat bo'ling. Har doim davralarni to'g'rida davralarni ochib yurish nasib qilsin. Bilingki, hamma farzandlaringiz nabiralaringiz sizni chin yurakdan sizni juda ham yaxshi ko'rishadi. Ularni vaqtiga siz sog' bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin. Hoji ona bitta duo qiling deb ilohim sizni duolaringizni olib yurish nasib qilsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yana bir bor tabriklaymiz. Har doimgidek albatta surpriz loyihasi bugun albatta Mingbuloq tumani 4-chi bo'limda o'z nihoyasiga yetdi. Musofir yurtlarda yurgan Nurdin akamizning nomlaridan baxtli onajonimizni shukrona kunlari bilan tabrikladik. Ilohim hammaning xonadonida mana shunaqangi chiroyli kunlar bo'lsin. Bizni kuzatishda davom eting albatta. Surpriz loyihasi yigitlari har doim sizlar uchun xizmatda. Umringlar uzoq bo'lsin, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlarni hammalarni yaxshi ko'ramiz. Sizlar uchun xizmatdamiz. Sog' bo'linglar. Rahmat.